Xo'p, akkauntga kirdik. Birinchi bo'lib chap tarafdan boshlaymiz, ya'ni asosiy tugmalar chap tarafda bo'lganligi uchun mana dashbord qismi bor. Xo'p, bu yerga knopka ustiga bossak update bo'ladi baza. Mana bu tugmada esa filiallarni ko'rishimiz mumkin. Mana har xil filiallar, bir nechta filial bo'lishi mumkin. Profimet bo'lishi mumkin. Mana bu testga qilingan. Mana Artemidani ko'rishimiz mumkin. Testdagi akkauntlar. Tillarni o'zgartirishimiz mumkin. Va akkauntda masalan bu yerda podpiska qancha kun qolganligini ko'rishimiz mumkin va chiqishimiz mumkin. Mana bu yerda tariflarni ko'rishimiz mumkin. Bu hozirgi kunda 26-yilning fevral oyidagi eng oxirgi tariflar. Bular o'zgargan bo'lishi mumkin vaqt o'tishi bilan. Xo'p, endi dashbord qismiga qaytamiz. Bu yerda qanaqa imkoniyatlar bor? Bu yerda mana link tayyor turibdi, ya'ni bizlar klientlarimizga, mijozlarimizga beradigan link bu. Buni Telegram kanallarda, Instagram bioda yoki Instagram sahifamizda sayt qismida qo'yishimiz mumkin. Buni qo'ysak bizda nima chiqadi desangiz, bu masterlarimizni yoki doktorlarimizni qabul vaqtlari ko'rinadi. Buni mana bu tugma bilan kopiya qilib olishimiz mumkin yoki mana bu tugmani bosib podelиться qilishimiz mumkin. Endi tugmadan bosib kopiya qilib oldik va mana saytga qo'ysak, qani nimalar chiqadi bizda bu yerda. Tak, chunki bizda yangi akkaunt уже hech narsa yo'q, berib pustoy turibdi. Agar bizda tayyor bo'ladigan bo'lsa, mana hozir sizlarga hatto kunlik ijaraga beradigan mehmonxona uchun qilingan akkauntimizni ko'rsataman. Yokida mijozimiz bo'lgan Rozmarin saloni, Rozmarinni ko'rishimiz mumkin mana Bronbekda. Tak. Internet ishlamay qoldi. O'rgatamiz. Tak, mana bu yerda qaraydigan bo'lsak, mana bu mehmonxona uchun qilingan, ya'ni podshoh hotel uchun qilingan, bir kunlik ijara berish uchun qo'yilgan. Misol uchun ko'rishingiz mumkin, bu yerda endi masterlar, mutaxassislar emas, uylar turibdi. Mana uyni nomi, shartlari va tariflari, masalan, mana 1250 so'mlik tariflari bor. Va mana hovli turibdi. Va bu yerda masalan resurs qismida esa domlarni bron qilish mumkin. Ya'ni har bitta dom alohida turibdi mana. Va hostel bo'lsa, hostelda masalan birinchi, ikkinchi xonalar qilib ko'rsa ham bo'ladi. Endi masalan Telegramdan kirish mumkin mijozlarimiz yoki WhatsAppdan bizga yozishi mumkin. Bizda aktual Telegramdan yozib olishadi. Endi xo'p, dashbordga qaraydigan bo'lsak, link shu vazifani bajaradi. Hozir bizga hech kim yo'qligi uchun hech narsa chiqmadi. Tak, yana bir tekshirib ko'ramiz. Mana hech narsa yo'q. Xo'p, endi bu yerda bugungi zapislar nechta borligini ko'rib chiqsak bo'ladi. Nechta masalan aktivni masterlarimiz borligini ko'rsa bo'ladi va agar integratsiyaga xatolik bo'ladigan bo'lsa, xatolarni ko'rishimiz mumkin. Keling hozir sizlar bilan realniy mijoz sifatida ko'ramiz. Mana hozir bizda Rozmarin degan go'zallik saloni bor. Mana hozir bizda 9 ta aktiv masteri bor va ularning ish vaqtlari mana ko'rinib turibdi bu yerda. Ya'ni bugun kimlar ishlayapti, kimlar uchun dam olish kuni va kimlar uchundir ish kuni ko'rinib turibdi mana bu yerda. Ya'ni bu dashbord qismida hozir. Hozir podpiskani to'loviga yaqinlashib ketyapti. Mana o'chirib qo'ysa bo'ladi. Xo'p, mana masalan tayyor akkaunt quradigan bo'lsak, mana ko'rsak, mana salonda kimlar faoliyat ko'rsatyapti va qanaqa uslubalari bor ko'rish mumkin mana. Va tanlab zapisatsiya qilsa bo'ladi, vaqtni tanlab mijozlar uchun bu. Xo'p, endi biz hozir testli akkaunt o'tamiz va testli akkauntda masalan zapisni ochishimiz mumkin. Mana master bizda hozir yo'q. Hozir ochamiz va vaqtni tanlab olamiz. Mana Telegramda nastroyka qilishimiz mumkin. Mana bu yerda o'zimizni botimizni ulab qo'yamiz. Botimizni token botlarida masalan bot fazirdan API token olib shu yerga ulasizlar va uni nickname bu yerga yozib qo'yasizlar. Telegram bot fazirda. Va shunda Telegram bot ulanadi, ya'ni biz mijozlar bilan bog'lanishimiz uchun. Mijozlarga biz bot orqali qachon kelishini, masalan 1 soat qolganligi, 1 kun qolganligini eslatib turamiz bot orqali. Shu uchun bular botga kirishi kerak bo'ladi. Hozir biz deylik, mana testli ikkinchi akkauntga kiradigan bo'lsak, bu yerda mana Telegram bot ulangan. Ulamagan ekan. Tak. Xo'p, WhatsApp ulab qo'ygan ekan, mana WhatsApp ulangan. Telegramni ham ulab qo'ysa bo'ladi. Deylik masalan kimgadir zapis yoqmoqchi bo'lsak, mana masterni tanlaymizda, mana qayerga zapis qilmoqchi bo'lsak, masalan tanlab, xizmatini tanlab, vaqtini kelish tanlanadi. Mana 28-da deylik, soat 19 deylik 19:33. Mijoz raqami kiritiladi, telefon raqami, mana qo'shimcha qilish esa qo'shimcha va rejalashtirilgan bo'lsa zaplaniya bo'ladi. Agar kelib to'lov qilgan bo'lsa zavershina bo'ladi. Kelmasa niyavka bo'ladi. Admin qilsa admin qilingan bo'ladi. Ya'ni mijoz admin qilgan bo'lsa.
Xo'p, keyingi qismga o'tadigan bo'lsak, mana расписаниеga o'tishimiz mumkin. Расписаниеda biz nimalarni ko'ramiz? Расписание bo'limida biz bu dashborddan qolib ketdi. Dashbordda masalan ana QR kod olsam bo'ladi. Va bugun nechta zapis bo'lgan ko'rib tursa bo'ladi. Расписаниеga keladigan bo'lsak, расписаниемizda biz kunlik negizda kimlarni qabul qilamiz, asosan nechtaligini ko'rishimiz mumkin. Buni mana bu yerdan boshqarsak, har bitta kunni ko'rib tursa bo'ladi, har bir soatni. Va oylik negizda ko'rib tursa bo'ladi. 23-fevralda masalan test ochilgan. Deylik, keyingi oyga o'tkazishni silkam bo'lsa, keyingi oyga o'tadi mana. Keyingi oy. Va haftalik negizda ko'rishimiz mumkin. Va kunlikda masalan bugun nechta zapisimiz bor, masalan ko'rishimiz mumkin повестка dня. Va ertaga, keyingi hafta masalan ko'rishsa bo'ladi. Resursni setka degan bo'lim bor. Bu yerda bossak biz o'zingizda bo'lsa, deylik shunday joy olganki, saunasi bor, alohida massaj xonasi bo'lishi mumkin. Masajni xonalarni bron qilishimiz mumkin yoki saunani bron qilishimiz mumkin. Mana shu holatlarda masalan resursni setka ishlatiladi. Va qaysi xona soat nechaga bron qilinganligini ko'rishimiz mumkin. 3-xona soat 11 ga bron qilishimiz mumkin yoki 11 ga bron bo'lgan bo'lishi mumkin. Bu shu narsani ko'rsatib berib turadi. Endi mijoz qismiga o'tamiz. Mana bu yerda bizda mijozlar bazasi bor. Bu yerda biz mijozlar bazasini yuklab olishimiz mumkin yoki mijozlar bazasi bo'lsa yuklashimiz mumkin mana. Yuklash uchun mijoz ismi kiritiladi, pochtasi bo'lsa pochtasi kiritiladi va ma'lumotlari kiritilib yuklab chiqishimiz mumkin bo'ladi. Mana yuklashning bitta tugmani bo'lsak bo'ldi, mana yuklab olindi. Endi esa mana bu yerda har bitta mijozni bizga qancha pul ketayotgan shu paytgacha va oxirgi marta qachon kelganini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ismi, telefon raqami. Uni biz masalan ustiga bosib kartochkasiga qo'shimcha ma'lumotlar, ya'ni marketing taglarini kiritib qo'yishimiz mumkin. Masalan, tanish bilishdan kelgan bo'lsa, tanish bilish o'zgarib bo'lishimiz mumkin. Unga skidka bermoqchi bo'lsak, skidkani qo'yishimiz mumkin. Masalan, 10% lik skidkalar tayyor qilib qo'ygan bo'lsak, masalan, 10% skidkani qo'shib berishimiz mumkin. Bu haqida ko'ramiz darsda. Masalan, qachon kelgan, o'rta chek necha pul, masalan, ko'rishimiz mumkin. Kimga kelgan, masalan, necha marta kelgan, hammasini ko'rishimiz mumkin mana. Xo'p, qaysi ma'lumotlarni o'zgartirish kerak bo'lsa, masalan, o'zgartirib chiqishimiz mumkin. Telefon raqamini, ismini, masalan, nickname'ini yoki qo'shimcha bir ma'lumotini kiritishimiz mumkin. VIP klient bo'lsa, VIP klient qilib qo'yishimiz mumkin. VIP klient bo'lsa, mana yulduzcha chiqib turadi. Ya'ni biz alohida e'tibor berishimiz kerak bo'lgan VIP klientlarimiz bo'lishi mumkin. Sortirovka qilsa bo'ladi. Harfi bo'yicha ismi, necha eng ko'p kelganini, eng ko'p pul to'laganini, oxirgi marta kimlar kelganini ko'rishimiz mumkin mana sortirovkalarda. Xo'p. Segmentlarga bo'lib chiqsak bo'ladi. Masalan, bizda har xil segmentlar bor mana. VIP klientlar, aktivniy klientlar, hamma bazada masalan klientlarimiz, yangi klientlarimiz, doimiy mijozlarimiz, yo'qotgan mijozlarimiz, bularning hammasini qo'shib chiqish mumkin. Bularni hali qanday qo'shishni ko'rsatib o'taman. Keyingi bo'limga o'tadigan bo'lsak, datachi qismlar. Ya'ni biz kimgadir telefon qilishimiz kerak yoki kimgadir kelishni eslatishimiz kerak yoki qarzi bor, shuni eslatib olishimiz kerak. Masalan, deylik, har xil holat bo'lishi mumkin. Shunda datachi ochsak bo'ladi. Ya'ni mijozga telefon qilish deb yozib qo'ysak bo'ladi va qarzni so'rash deylik. Zadacha masalan telefon qilish yoki uchrashuvni eslatish, masalan, prioriteti yuqori bo'lsa, hisobga qilib qo'yiladi. Agar mijozimizni bilsak, masalan, bu yerdan tanlasak, mijozni bazaga kiritadi va bir kun oldin telefon qilish kerak bo'lsa, masalan, deylik, birinchi martga chaqirishimiz kerak, ertaga unga telefon qilishimiz kerak. Soat 12 da bo'lishi mumkin, masalan, hammasini tayyorlab, kimga telefon qilish kerak, masalan, menejerimiz bir nechta biladigan bo'lsa, o'sha menejerni tanlab qo'yishimiz mumkin. Hozir men glавный admin hududida turibman, o'sha uchun men tanlay olaman. Menejer o'zining akkauntida bo'lsa, o'zinikini tanlaydi. Va qo'shimcha ma'lumot kiritib qo'yishimiz mumkin. Masalan, telefon qilib, uchrashuv vaqtini aniqlagin va joyini, lokatsiyasini yuborgin yoki olgin degan vazifa qo'yishimiz kerak. Bu yerga masalan, zadacha bir kun oldin eslatish kerak bo'lsa, masalan, 1:28 belgilandi. U bizga 27-kuni bizga eslatadiki, sen unga telefon qilgin. Yoki xohlasak, masalan, 1-mart belgilab qo'ysak, bizga bir kun oldin o'zi 28 da eslatadi, sen unga telefon qilishing kerak deb. Va sahna qo'ysa bo'ladi mana. Zadacha qo'yildi. Xuddi shunday ketaveradi. Kutib turgan zadachilarimiz va shu haftadagi zadachilarni sonini ko'rsak bo'ladi. Kalendar ustiga bossak, kalendarda bu yerda to'liq chiqib turadi mana. Hozir bizda prasrоченный yo'qligi uchun ko'rinmaydi. Masalan, bugungilarni ko'rishimiz mumkin mana bu yerga bossak va o'zimizga kerakli bo'lgan statuslarni topishimiz mumkin. Masalan, aktivniy zadachilarni topishimiz mumkin. Prioriteti высокий bo'lganlarni menga topib bergin deb poyez beradigan bo'lsak, mana. Tak. Sev qilamiz, poyez beramiz. Datani tanlaylik. Mayli, tegarmaymiz. Menimcha hozir ko'rmayapti. Lekin poyez biza albatta ishlaydi. Xo'p, endi rassылка qilishimiz mumkin bu yerda. Men tez rassылка ochib qo'yganman. Bu Telegram botimizga yuborsak bo'ladi buni.
mana hozir yuborishni bosam ketadi. Yangisini ochishni mana saytni bossak, bu yerda masalan nimaligini rasilkani nomlab qo'yishimiz mumkin va Telegram kanalini masalan tanlaymiz va qaysi mijozlarga yuboramiz. Masalan, segmentlarga bo'lib chiqgan bo'lsak, masalan, VIP klientlarga alohida taklif yuborishimiz mumkin. Imенно ularga masalan rasilka yuborishimiz mumkin. Shablon bo'lsa shablon kiritib qo'yamiz mana va oldindan ko'rishimiz mumkin masalan. Chornoyga saqlanib qo'ysak ham bo'ladi. Masalan, nimalarni berib yozamiz va chornoyga saqlanib qo'yamiz mana. Mana bu hudud bu ushbu mumkin emas dedi. Mana saqlanib qildik mana. Mana hozir he deb boshladik, mana chornoyga turibdi. Buni yana o'zgartirib, keyin masalan yuborsak bo'ladi mana. Mana o'z beryapti. Telegram ID'si yo'q, siz yubora olmaysiz deyapti. Chunki biz testda yordam qilganmiz.